Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Idda haqida savol bo'ldi. Bir ayolni eri taloq qilgan va u eridan bir farzandi bor. 1.5 yoshlik farzandi bor ekan. Bu ayol endi u erini uyini tashlab chiqib ketmoqchi. Erini uyida idda o'tirish niyati yo'q. Hijrat qilaman degan da'vo bilan shu erini uyidan chiqib ketmoqchi ekanlar. Aslida ayol erini uyida idda o'tirishligi raj'iy taloq bilan taloq bo'lgan ayol. Ya'ni bitta taloq, ikkita taloq bilan taloq bo'lgan ayol erini uyida idda o'tirishligi farzligida ixtilof yo'q. Hech qanday bunda nizo yo'q. Boim taloq bo'lgan ayol, ya'ni 3 taloq bo'lgan ayol erini uyida idda o'tirishligi farzmi yo'qmi, unda ixtilof bor. Lekin bu savolda aytilayotgan masala hozir raj'iy taloq deyiladi. Ya'ni bitta yoki ikkita bo'lgan taloq. Shu taloqda ayol kishi uyini erini uyida idda o'tirish kerak. Hijrat unga ta'sir qilmaydi. Illo qachon ta'sir qiladi? Hijrat. Agar ayol u joyda yashashligida u eri masalan unga diniga tazyiq qilyapti va u yashab turgan yurti uni diniga tazyiq qilyapti. Ana shu paytda bu ayol erimni uyida idda o'tirishim kerak ekan deb qarab o'tirmaydi. Shu zahoti uydan chiqib hijrat qilib ketadi. Yoki hijrat qilmagan taqdirda ham boshqa joyga ketadi. Eri uni diniga tazyiq qilayotgan bo'lsa, uyda o'tirgan joyida, ya'ni. Lekin bu savolda u narsa aytilmagan, ya'ni demak, u holat yo'q. Shunchaki bu ayol o'zi hijrat qilib ketmoqchi. Eridan taloqini olgan. Yana savolda bir ishora qilinyaptiki, bu eri farzandini olib qo'yishligidan qo'rqyapti. Bu masalaga oldin alohida javob bergandik, ya'ni farzand kimniki bo'ladi. Unga qaytib to'xtalmaymiz. Modomiki hali bola 1.5 yosh bola bo'ladigan bo'lsa, emizishlik yoshidagi bola bo'lgan bo'lsa, farzand ayolniki, bunda shubha yo'q. Farzand ayolniki. Bunga batafsil javob kerak bo'lsa, oldin javob bergandik. Endi savolni maqsadiga qaytsak, bu ayol hozir erini uyida idda o'tirishligi kerakmi yoki chiqib ketsa ham bo'ladimi? Shu masalaga to'xtalamiz. Bunda erkak quvib chiqarishga ham haqqi yo'q, ayol o'zicha menga kerak emas deb chiqib ketishlikka ham haqqi yo'q. Dalil Alloh taolo oyatda aytadi: "Ya ayyuhan nabiyyu, idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'iddah wattaqullaha rabbakum. La tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bifahishatin mubayyina." Taloq oyatini bayon qilib Alloh subhanahu taolo shuni asmosida aytadiki, ularni, ayollarni, taloq qilingan ayollarni uylaridan chiqarib yubormanglar deydi. Mana bu erkaklarga hukm. Hech qaysi erkak seni taloq qildim, bor yo'qolib chiqarib yuborishga haqqi yo'q. Endi ayollar ham taloqini berdingmi, bo'ldi, men ketaman, hiddat bittanga qaramayman deyishga haqqi yo'q. Vala yahrujna deydi. Ular ham o'zlaricha o'z boshimchalik qilib chiqib ketmasin. Illo bir holat borki, ana shu holatdagina erkaklar ham chiqarib yuborishga haqqi bor, ayol ham men chiqib ketaman bo'ldi deyishga haqqi bor. U holatki illa ayatina bi fahishatin mubayyina. Agar ayollar, iddada o'tirgan ayollar aniq hujjatli bo'lgan fash ishni qilsalar. Mana bu paytda erkak ushlab o'tirmaydi, endi haydab yib chiqarib uyidan quvib yuboradi. Ayol ham bu paytda o'zini izzatini bilib, sekin uydan chiqib ketsa bo'laveradi fash qilganda. Bu fash nimaligi har xil tafsir qilingan. Ibn Abbos ibn Mas'ud radhiyallohu anhulardan kelgan rivoyatda zino deyilgan. Zino qilsa chiqib ketadi uydan, iddadan. Boshqa joyda o'tiradi iddasin. Ba'zi tafsirlarda fashdan maqsad eriga isyon deyishgan. Ya'ni erda yedi o'tirsa, erda kunini bermaydi. Haligi mijg'ovlik qilaveradi ayol, janjalni yana kattartiradi. Mana bunaqa paytda u erkak uni chiqarib yuboradi. Endi boshimni ortma, bor, yo'qol deb chiqarib yuboradi. Ya'ni taloq bo'lgandan keyin ham agar tinjimasa. Ba'zilar aytganki, bu fahsh mubayyin aniq bir bayon bo'lgan fahshdan maqsad agar har qanaqangi buzuqlikni qilsa, har qanaqangi ma'siyatni qilsa, masalan, erni xonadonidagilarga buzuqlik qilyapti. Buzuqlik degandan maqsad til yomonlik qilyapti. Erni otasigami, erni onasigami, yoki erni masalan boylari va o'shalargami,
yoki uyda o'g'irlik qilyapti yoki shunaqarkin har qanaqangi buzg'unchilik fosiqliklar qilyapti ayol kishi iddada o'tirgan paytda. Mana shu paytda erkak uni chiqarib yuborishga haqqi bor. Bo'lmasam Alloh taolo oyatda aytgandek la tuxrijuhunna min buyutihinna, ularni uylardan chiqarib yubormanglar deyapti. Vala yaxlujna, bo'lmasam o'zlari ham o'z boshimchalik bilan chiqib ketmasinlar deyapti. Oyatda bir nuqtaga e'tiborni qarating. La tuxrijuhunna min buyutihinna degan ayollarni uylardan chiqarib yubormanglar deyapti. Ya'ni uylarni ayollarniki deyapti. Nima uchun shunaqa deyapti? Chunki hali sen bu uyni ayolisan degani. Sen hali bu uyni ayolisan degani. Bu uy hali seniki degani. Ya'ni sen hali xotinsan degani. Birovniki chiqib ketishga haqqing yo'q hali. Mana inson ayol kishi xotin bo'lgan paytda birovni xotiniligida taloqdan oldin birovnikiga erini izinsiz chiqib ketishligi mumkin bo'lmaganidek, hali ham sen o'sha uydikisan degani. Shuning uchun unga nisbatini beryapti. Ularni uyi deyapti. Ya'ni o'sha xotinlarni. Xotinlarni uylaridan chiqarib yubormanglar deyapti. Xotinlarni uylaringdan deb erkaklarga aytmayapti. Xotinlarni u xotinlarni o'zlarini uylaridan. Ya'ni go'yoki uylar xotinlardek hali. U xotin ya'ni tamomiy xotin hali. Chiqib ketishga haqqi yo'q deyapti ya'ni. Shuning uchun ular o'z boshlariga chiqib ketmasin. Hali sen o'z boshimcha bo'ladigan xotin emassan hali. Taloqda oldi degani bo'ldi degani emas. Hali sen birovni xotinisan hali degani. Shuning uchun oyatning davomida aytadi. Wala yakhrujna illa ayyatin bi fahishatin mubayyinah. Tilka hududulloh, bu Allohning hadlari bu. Seni haqqing emas ekaningni. Meniki seniki emas bu. Mana uyingni ol boshingdan qolsin yoki chiqib ket uyimdan degan gap yo'q. Allohning hududlari bu. Tilka hududulloh fala ta'tadu. Tilka hududulloh va man yata'adda hududalloh. Kim Allohning hadlarida haddan oshsa, faqat zolama nafsa, o'ziga zulm qipti deydi. Mana bu haddan oshgan odam o'ziga zulm qipti. Ya'ni bu yaxshilikka erishmaydi degan. Qo'yib chiqargan erkak ham yaxshilikka erishmaydi. Unaqa o'z boshimchalik qilib chiqib ketgan ayol ham yaxshilikka erishmaydi. Hech qaysi yaxshilikka erishmaydi. Allohning qonunidan qochgan odam yaxshilikka erishmaydi. Shuni bilib olish kerak. Erkak bo'lsin, ayol bo'lsin. Shuning uchun oyat davomida Alloh taolo aytadiki, "La tadri, sen bilmaysan" deydi. Payg'ambarimizga aytayapti. "La tadri la'allohu yuhdisu ba'da zalika amra." Sen bilmaysan, ajab emas Alloh shundan keyin bir ishni paydo qilishi deydi. Ya'ni nima degani bu? Hech kim bilmaydi. Payg'ambarimiz aleyhissalomga hatto ketyapti. Er ham bilmaydi, xotin ham bilmaydi. Ko'rgan senga ko'zim yo'q deb turgan erkak ham bilmaydi. Seni ko'rgan ko'zim yo'q deb turgan xotin ham bilmaydi. Alloh paydo qilishi mumkin uni o'rtasida boshqa bir ishni. Ya'ni yana bir-birini er xotin qilib qo'yishi mumkin. Bu voqeada ko'rilgan. Urgan, haydagan, quvgan xotin ham bormayman degan, lekin idda tugamasdan qarasa yana ikkalasi yarashib olgan. U Alloh qo'lida. Qalblar Alloh qo'lida. Hech kim Allohga haddidan osha olmaydi. Shuning uchun nima aytayapti? Kim Allohni haddidan oshsa, o'ziga zulm qipti odam. Hech kim bilmaydi. Sen ham bilmaysan deydi payg'ambarimizga. Alloh paydo qilishi mumkin. O'tiraydi bir ishni. Hech kim Allohga oylik qilib paydo qilmaydi deya olmaydi. Ya'ni men bilaman, yarashmayman bo'ldi deb erkak ayta olmaydi. Men bilaman, bo'ldi, qaytmayman, xotin ayta olmaydi. Odamiki taloq Raj'ima ayol erini uyida edda o'tirishligi farz. La tadri, hech kim bilmaydi. La ilaha yahdisu ba'da zalika amra. Ajab emas, Alloh shundan keyin bir ishni paydo qilar. Alloh paydo qilar, sen paydo qilmasang ham. Erkagiga ham, xotinga ham. Shuning uchun aslisi u bahonalar uzr bo'lmaydi. Men u yoqqa ketaman, bu yoqqa ketaman degan gap. Ayol iddasi tugaguncha erini uyida o'tiradi. Bu erini uyini Alloh ayolni o'zini uyi deb nomladi. Shuning uchun ham mana o'zimizda ham o'sha uy bekasi deyiladi xotin kishini. Ya'ni uyni podshohi degan. Ha, u haqiqatda taloq bo'lganda ham idda tugamaguncha xuddi shu hukm unga. Idda tugamaguncha tamomiy birovning xotini, o'sha erkakning xotini. Idda tugamasdan chiqqan ayolga fitna bo'ladi. Idda tugamasdan birovning uyida borib turgan, birovni borib eshigiga qarab o'tirgan ayol qayga boradi? Kimga majbur, kimgadir borib, o'shani uyida birga turadi. Ayol bo'lsin, erkak bo'lsin, kimdir uyida yashaydi borib. O'shanga tama paydo bo'ladi. Xotini taloq qildim, uyida o'tirgan ayol ekan deb, hali iddasi tugamagan ayolga sovchi qo'yish boshlanadi. Ha, bu nimani bildiradi? Ha, bu erbor ayolga sovchi qo'yish degani. Yoki hech bo'lmaganda sovchi qo'ymagan taqdirda ham shamalar, tamalar paydo bo'ladi. O'shanga umidlar paydo bo'ladi. Mana shu narsa mutlaqo yopilsin. Birovni xotini bu hali. O'shanga tama bo'lmasin degan ma'noda Alloh uyingda o'tir degan. Chiqma uyingdan degan. Ya'ni odamlar nima qilib tama qilib yurmasin, mana taloq bo'lgan xotin ekan deb. Tabiiy bir narsa, erkaklar ayollar ichida taloq bo'libdi, taloq bo'libdi degan gap chiqadi. Va unga
yangi kuyovlar topilishi boshlanadi. Iddat tugash tugamasidan. U tariz degan gap hujjat qilib oladi ba'zilar bunda. Ya'ni ishora qilib sovch qo'ysa bo'lar. U eri o'lgan ayolda u. Talab bo'lgan ayolda emas. Eri o'lgan ayolda bo'ladi unaqa qilib shama qilib sovch qo'yish. Ya'ni iddat tugamasdan. Modamiki talab bo'lganmi, tamom birovning xotini hali. Birovning xotiniga borib qanaqa sovch qo'yib bo'ladi? Mutlaqo nojoiz. Ayol kishi idda vaqtida keyin uyda o'tirish kerak. Bu hozir hijrat qilaman deganda takror aytayapmiz, ya'ni hijratga o'sha majbur bo'lib turmagan bo'lsa, dinini qoyim qilolmaydigan darajada shu hijrat qilishga uni bo'yniga farz bo'lib majbur bo'lib turmagan bo'lsa, bu hijrat unga uzr bo'lmaydi. Iddachida. Chunki ayol kishi uyda o'tirish kerak idda vaqtida. Birovni uyga borganda ham uyda o'tirish kerak. Birovni uyga borib ham ko'chaga chiqib yuravermaydi. Zarurat uchungina ko'chaga chiqadi. Zaruriy masalalar uchungina ko'chaga chiqadi. Shunchaki o'zi ko'chaga chiqib, aylanib bozorga borib, boshqaga borib yurmaydi. Shuning uchun mana bu holatda ayol ijozat yo'q. Erini uyida idda o'tiradi. Agar Alloh unga yaxshilik bitishini xohlasa, shu yaxshilikcha kerak bo'lsa, mana farzandini ham o'zi bilan olib ketishni xohlasa, Allohning qo'lida, Allohning hukmiga osilik qilmaslik kerak, Allohning hukmiga taslim bo'lib erini uyda iddasini tugatish kerak. Shundan keyin Allohning hukmiga taslim bo'lsa, mana Alloh o'zi uni yaxshilikcha farzandini ham o'ziga berib qo'yadi va yana yo'lini ham Alloh unga oson qilib qo'yadi. Bo'lmasam shu isyoni uchun hamma qiziq, hamma butun dunyoni o'zgartirgisi keladi, shariat hukmini qo'llaydi, lekin o'zidan nafsida bitta odam shariat hukmini qo'llolmaydi. Bitta masalada. Ha shunday qilib shariat qo'llanadi. Hamma o'ziga qo'llaydi, hamma o'ziga qo'llaydi. Shunda o'z-o'zidan shariat qo'llanadi. Faqat u qo'lini kesa, boshini chopish emas shariat qo'llash degani. Hamma o'zining nafsida shariat qo'llash kerak. Men hijrat qilaman deb. Hijrat qilayotgan boradigan joyda shariat qo'llanadi. Ha shariatni hozirdan qo'llasin. O'sha joyga yetib borishga Alloh unga tavfiq berishi uchun, shariat qo'llanayotgan yerda yashashiga Allohni muvaffaq qilish uchun o'z nafsida shariat qo'llab ketish kerak. Bu bahonalar uzr bo'lmaydi. Illo takror aytdik, shu darajada er unga zulm qilgan, urgan, so'kkan bo'lsa, va er uni ana shunaqa diniga qo'ymayotgan bo'lsa uyda, ana ugina ijozat bo'ladi. Shuning uchun hozir biz ularning o'rtasida qozilik qilayotganimiz yo'q. Ya'ni qozilik qilish uchun ikkalasining ham dardini eshitish kerak. Biz shunchaki bir tomondan eshitilgan gap bilan agar shunaqa bo'lsa shunaqa bo'ladi deb shunchaki maslahat tarzida fatvoni aytayapmiz. Alloh alam. سوف نبقى هنا كي يزول الألم سوف نحيا هنا سوف يحل النغم